Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Siz bilan bugun biz surunkali jismoniy zo'riqish oqibatida yuzaga keladigan patologiya oldi holatlari va patologik o'zgarishlar to'g'risida ma'ruzani tinglaymiz. Marhamat qilib, bugungi ma'ruzamizning rejalari bilan tanishingiz. Birinchi, sportda ish qobiliyatini tiklash vositalari. Charchash. Ikkinchi, pedagogik ish qobiliyatini tiklash vositalari. Uchinchi, psixologik ish qobiliyatini tiklash vositalari. To'rtinchi, tibbiy ish qobiliyatini tiklash vositalari. Jismoniy yuklamalar ta'sirida organizmda tiklanish va adaptatsiya, moslashuv jarayonlari ham teng kechadi. Mashg'ulotlar jarayonida sportchilarning yuklamalarga moslashishi va yuklamalarni ko'tara olishlarini nazorat qilish albatta bu tibbiy pedagogik vrach hamda trenerning asosiy vazifasi hisoblanadi. Yuklamalarga chidamlilik tiklanish jarayonlariga bog'liq bo'ladi. Tiklanish jarayonlari tez kechganda yuklamalarni ham, mashg'ulotlar sonini ham oshishi kuzatiladi. Tanlovchi vositalarni shifokor va trener mashg'ulotlari yoki musobaqalar oldidan yoki musobaqa jarayonida, shuningdek har kunlik trenirovka jarayonida ham aynan demak nazorat qilishlarini tavsiya qilishlari zarur. Jismoniy yuklama, charchash, tananing ma'lum faol va tarkibiy tuzilish o'zgarishlari bilan kechadi. Keling qaraylik, charchash nima? Charchash bu fiziologik jarayon bo'lib, biror aqliy yoki jismoniy yuklamadan keyin yuzaga keladi va qisqa vaqtli dam olishdan keyin o'tib ketadigan fiziologik jarayon. O'ta charchash nima? O'ta charchash esa charchash jarayonining ustma-ust kelishi, kasalliklardan so'ng organizm tiklanmasidan mashg'ulotlarga ishtirok etish davom etganda yoki trenirovka rejimini buzilish holatlari paydo bo'ladigan holatlarda yoki organizmda biron xil patologik holat yoki patologik oldi holati rivojlanishi natijasida yuzaga keladi. Yuklama moslashuvini rivoj topishini rag'batlantiradi. Ish qobiliyatini, ya'ni uni yuqoriroq darajada ko'tarilishiga ko'maklashadi. Shuning bilan birga charchashning sezgisini vujudga kelishi muhofaza qilish ahamiyatiga ega. Chunki bu paytda tanani o'ta darajada zo'riqishi, haddan tashqari mashq amallariga belgilanganligini oldini olish maqsadida tanani ma'lum darajada zo'riqqanligi haqida ogohlantiradi. Ma'lumki, charchash darajasi bajarilgan ishga mos tushishi yoki undan oshib ketmasligi lozim. Ish tugagach, toliqish hodisasi asta-sekinlik bilan qaytadi. Qayta tiklanish nima? Qayta tiklanish asl holatga qaytish, ya'ni bu tananing ish qobiliyati yoki faoliyatini ish boshlangungacha bo'lgan darajaga yoki unga yaqinroq holatiga qaytish jarayonidir. Charchash bu charchashning chuqurligi, uning davomiyligi va yoki namoyon bo'lishi berilgan yuklamaning chuqurligiga, xuddi shu yuklamaning aynan bajarilganligiga, aynan qayta tiklanish tezligiga quyidagi asosiy guruh omillari bilan bog'liq bo'lgan jarayon. Ya'ni bajarilgan ish, uning ifodasi, yo'nalishi, jadalligi, davomiyligi, uning ta'siri, kelib chiqadigan zo'riqish bilan bog'liq. Ikkinchi, mashq qiluvchining holati, mashq qiluvchining yoshi, jinsi, kayfiyati, xohishi, sihat-salomatligi, chiniqqanlik darajasi, shaxsiy aynan jihatlari bilan bog'liq. Uchinchidan, albatta, shu yerda yaratilgan tashqi muhit sharoitlari va yuklamagacha bo'lgan davr tartibining jihatlariga bog'liq bo'lib hisoblanadi. Albatta, sport trenerining yoki murabbiyning charchash holatini va qayta tiklanish jarayonlarini boshqarish mahorati, mashq o'tkazishning madaniyatini va samaradorligini belgilaydi. Charchashning yig'ilib qolishi, mos kelmagan holda qayta tiklanishni
yoki o'rta darajada charchash va haddan tashqari mashq qilish ish qobiliyatining pasayishiga, sport yutuqlarining kamayishiga olib keladi. Qayta tiklanishning ikki xil turi farqlanadi. Ya'ni erta qayta tiklanish hamda kechki qayta tiklanish. Ish jarayonida qayta tiklanish erta tiklanish yoki bevosita yuklamadan so'ng kislorod tanqisligining yo'qolishi bilan kechadigan jarayon bo'lib hisoblanadi. Quvvat zaxiralarining anabolizm tomonga ortiqcha siljishining tugallanishi, asosiy faoliyatlar va ish qobiliyatini qayta tiklash va oshishining kechki qayta tiklanishiga demak aytiladi. Albatta bu vaqtda sportchining tinch dam olishi, suv ichishi, ma'lum muddatdan so'ng vaqt o'tgandan so'ng ham demak o'zini qayta tiklash holatiga, ya'ni oldingi holatiga kelmasligi ahvolining bu demak bizga sportchi organizmida qandaydir qo'shimcha patologik holatlar borligi haqida o'ylab ko'rishimiz kerakligini dalolat beradi. Qayta tiklanish vositalarini tanlash va me'yorlash jarayonida hisobga olinishi kerak bo'lgan qayta tiklanishning boshqa muhim fiziologik ifodasi tarzida uning kechishining bir xil emasligi gidroxronos yoki gidroxronlik deb aytiladi. Takroriy katta hajmli va quvvatli jismoniy yuklamalar ta'sirida sportchi organizmida ikkita qarama-qarshi holat yuzaga keladi. Jismoniy chiniqish va sport ish qobiliyatining oshishi, ya'ni sarflangan energetik resurslarning qayta tiklangan holatlari. Endi keling ko'rib chiqaylik surunkali charchash haqida. Surunkali charchash va sportchining darmon qurishi, muntazam ravishda tiklanish jarayonlarining muddatlari uzaygan holda olib borilganda yuzaga keladi. Hozirgi zamonda qayta tiklash vositalarini asosan ikki turga yoki ikki shaklda demak biz olib borishimiz kerak. Ya'ni bu aynan sport mashg'ulotlari va musobaqalar jarayonida sportchilarni tiklash tizimi hamda tibbiy reabilitatsiya sistemasi yoki tizimi orqali. Boshqacha aytganda, kasallanish yoki shikastlanish o'ta charchash va o'ta zo'riqishdan keyin sportchining ish qobiliyatini qayta tiklash jarayonidir. Mushaklarda kislorodning tarkibi qancha kam bo'lsa, shuncha uzun masofaga yugurish tezligi past bo'ladi. Energogen dietalar nafaqat sportchilarning ish qobiliyatini oshishida, shu bilan sportchilarning mashg'ulotlar va musobaqalarni samaradorligini oshirishda, ta'minlashda ham qo'llaniladi. Keling qayta tiklash vositalarining tasnifi bilan kelishaylik. Birinchi, pedagogik qayta tiklash vositalari, ikkinchi, psixologik qayta tiklash vositalari, hamda uchinchi, tibbiy qayta tiklash vositalari. Aynan yetakchi dunyo sportchilarining bir kunda kamida 3-4 marotaba sport mashg'ulotlarini bajarishi, sport mashg'ulotlari ko'lami va jadalligini oshishi bilan birga sport musobaqalarining ham sonini ortib borishiga sabab bo'ladi. Keling pedagogik vositalar haqida gaplashaylik. Jismoniy mashg'ulot jarayonining tarkibiy va ajralmas qismi bo'lib hisoblanadigan bu pedagogik qayta tiklash vositalari jismoniy mashg'ulotlar bilan shug'ullanish jarayonini haftalik sikllardan oylik, yillik mashg'ulotlardan tashkil topishini ifodalaydi. Mana shu vaqt mobaynida jismoniy mashg'ulot bilan shug'ullanish ma'lum tartibga solinishi kerak. Albatta bu sportchining treneri tarafidan katta talab etadigan asosiy jarayon bo'lib hisoblanadi. Sportchi kun tartibini ilmiy asosda tashkil etishi, trenirovka mashg'ulotlarini to'g'ri tashkil etishi va o'tkazishi, trenirovka mashg'ulotlari hajmi, sportchi organizmining funksional holatini e'tiborga olgan holda rejalashtirilishi, trenirovka o'tkaziladigan joyning gigiyenik sharoitini albatta nazorat qilish, trenirovka jarayonida mashg'ulotlar bajarish orasida va qisqa muddatli dam olishning tashkil etilishi, trenirovka turlarining, aynan mashg'ulot turlarini o'zgarib har xilligini aynan ifodalash yoki tartibga solish, aynan pedagogik vositalarning to'g'ri bajarilayotganligi haqida sportchi tarafidan aynan bizga qayta javob reaksiyasi sifatida ko'rinadi.
Aynan mana pedagogik agarda qayta tiklash vositalarini biz kompleks tartibda, ya'ni psixologik qayta tiklash vositalari bilan birgalikda olib borishimiz bu nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Psixologik qayta tiklash vositalari asosan trener va sportchilar tarafidan birgalikda oshiriladigan jarayondir. Psixologik vositalar yordamida sportchining asabiy ruhiy taranglikini pasayishi, ruhiy kechinmalarni yengib o'tishi yoki yo'qotilgan asabiy ruhiy energiyani qayta tiklash, sportchi organizmining individual funksional faoliyatlarini qayta tiklashiga olib keladi. Trenirovka jarayonida va uning orasida aynan oilada bo'layotgan, jamoada bo'layotgan ijtimoiy psixologik muhitni yaratish, shuningdek, sportchi kayfiyatini ko'tarishi, uyqu va dam olishning sifatli tashkillashtirilishi, ayrim sportchilarda musobaqa oldidan bo'layotgan hayajonlarni, aynan asabiylashish holatlarini nazorat qilish hamda ularga motivatsiya berish bu aynan psixologik vositalarni to'g'ri tashkillashtirilayotgandan dalolat beradi. Keling, uchinchi bizga yordam beradigan qayta tiklash vositasi bu tibbiy biologik vositalar haqida ham gaplashsak. Tibbiy pedagogik qayta tiklash vositalari pedagogik hamda psixologik qayta tiklash vositalari bilan birgalikda olib borilgan holatda kompleks qayta tiklash jarayonini tashkil qiladi. Demak, tibbiy pedagogik yoki tibbiy biologik, tibbiy psixologik birgalikda olib boriladigan qayta tiklash vositalari aynan o'z ichiga trener va sport shifokori hamkorligida amalga oshiriladigan omillar bo'lib hisoblanadi. Gigiyena qoidalari va talablariga mos kun tartibining tuzilishi hamda uning to'liq bajarilishini aynan talab etish, to'g'ri ovqatlanishni tashkillashtirish, ovqat tarkibida aynan sifatli, ya'ni oqsil, go'sht, tuxum, baliq, sut mahsulotlarining bo'lishi hamda vitaminlar kompleksi, bir vaqtda meva va sabzavotlardan qo'llanish, yetarli bo'lishga alohida e'tibor qaratish, sifatli dam olish, charchashni bartaraf etuvchi fizioterapevtik usullarni keng qo'llash, ya'ni suv muolajalari, maxsus elektr apparatlar yordamida olib boriladigan muolajalar, quyosh nuri, isituvchi muolajalar hamda massajlar kabi birgalikda olib borilgan qayta tiklash vositalari sportchining tezda o'z holiga qaytishi uchun katta yordamchi vosita bo'lib hisoblanadi. Sportchi kuch-quvvatini tiklashda aynan quyidagi fizioterapevtik muolajalar juda katta yordam beradi. Ya'ni tinchlantiruvchi va mushaklar kuchini oshiruvchi maxsus elektr apparatlar yordamida. Buni meditsinada aynan elektrostimulyatsiya ham deb aytadi. Yoki modda almashinuvini yaxshilovchi ultrabinafsha elektr nurlar yordamida olib boriladigan og'riqsizlantiruvchi elektr toklari yoki elektroanalgeziya orqali birgalikda hamkorlikda olib boriladigan yoki santimetrik diapazondagi elektromagnit to'lqinlari yordamida olib boriladigan fizioterapevtik aynan muolajalar sportchining qayta tiklanishida aynan patologik jarayonlar bilan borayotgan jarayonlarda juda ko'p keladi. Ushbu jarayonlar yoki ushbu apparatlar bilan olib borilgan qayta tiklash bu fizioterapevtik davolash muolajalarini ayniqsa velosiped yoki chang'i, og'ir atletika, eshkak eshik yoki bo'lmasa yugurish, uzoq masofalarga, uzoq distansiyalarga yugurish vaqtida juda ham sportchining qayta tiklanishi uchun eng kerakli bo'lgan muolajalar bo'lib hisoblanadi. Aynan bu muolajalar mushak kuchini yaxshilaydi, ortishiga xizmat qiladi, qon tomir devor tonusining ortishiga xizmat qiladi, yurak qisqarish kuchining oshishiga, organizmda qon aylanishining yaxshilanishiga, katta hajm va tezlikdagi jismoniy aynan mashg'ulotlarni yaxshi bajarishga hamda sportchimizning yuksak marralarini aynan yuksak marralarga erishish uchun juda ham katta xizmat qiladigan qayta tiklash vositalari bo'lib hisoblanadi. Mana bugun biz qayta tiklash vositalari haqida gapirdik. Aynan qayta tiklash vositalarini sportchi
organizm uchun qanday yordam berishi, sportchilarimizning uzoq vaqt mobaynida yulduzlikni qo'ldan bermasligi uchun aynan kompleks olib boriladigan chora tadbirlar ekanligini har bir sportchi, har bir pedagog sportchi yoki har bir trener, har bir shifokor agarda kompleksda olib boradigan bo'lsa, bizning sportchilarimiz uzoq vaqtlar mobaynida olimpiada aynan qirralarini, aynan olimpiada yulduzliklarini qo'ldan bo'y bermasliklariga biz ishonch bilan ayta olamiz. Bugungi qayta tiklash vositalari haqida demak, biz qisqacha bo'lsa ham ma'ruzamizda berdik. Biz o'ylaymizki, mana bugungi demak bergan ma'ruzamizdan aynan sport tibbiyoti va reabilitologiya fanida sportchilarimiz katta ma'lumotga ega bo'ladilar deb ishonamiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.